Xo'p, mana bugun hozir bot yaratishdan boshlaymiz birinchisini. Buning uchun nima qilamiz? Bizda hozir mana Telegramimiz bo'mbo'sh. Bot yaratishimiz kerak. Bot yaratish uchun birinchi tepaga poisk degan joyga bot fazer deb yozamiz. Mana bu galochkasi bor bo'lsa bu originali bo'ladi. Qolganlari ishlamaydigan, ani o'z odamlar o'z ochib tashigan bot fazerlar. Shunga kiramiz. Start tugmasini bosing bo'ldi. Startni bosamiz. Start bosishimiz bilan anaqa menyu chiqadi. O'z bu yoqqa yozib qo'yilgan new bot, yangi bot yaratish, my bot, mana botlarim, o'zimni botlarimni izminit his qilishim mumkin degan, mana botni o'zgartirishlar, hammasi xullas shu yerda bor. Hop, biz yangi bot yaratmoqchimiz, shuning uchun new botni bosamiz. Hop, endi bu yoqqa yo'q et so'rayapti u. Botini imiyasini yozgin deyapti bizaga. Bu yoqqa o'zimizni botimizni nomini yozib qo'yishimiz mumkin. Misol uchun hammani buti har xil bo'ladi endi. Topishga osonroq bo'lish uchun o'zimizni bir biznesimizni nomini qo'yib, oxirgi bot deb yozib qo'yamiz. Xo'p, mana misol uchun men o'zimnikini yozsam ket good dedi, yaxshi dedi. Demak, endi botini username'ini yozgin deyapti. Username qanaqa bo'ladi? Misol uchun abizatni oxiri bot bilan tugaydigan so'z bo'lishi kerak, qo'shilib yoziladi. Xohlaylar kichkina, xohlaylar katta harflarda, uning ahamiyati yo'q. Xo'p, misol uchun mana o'zimnikini yozadigan bo'lsam bunaqa qilishim mumkin, xohlasam xohlasam ajratib qo'yishim mumkin. Mana shu ikkita variant qilsanglar bo'ladi. Boshqacha variant qilish kerak emas. Faqat shu ikkita variant ishlaydi, boshqacha variantlar ishlamaydi. Yo, mana shunaqa shift sig'chiq bilan qilishimiz kerak. Yo, bunaqa bilan qilishimiz kerak. Iloji boricha mana shu joyida bir marta foydalaninglar. Ya'ni hozir mana enter bossan, shu bot shunda qotadi bo'ldi. Buni o'zgartirib bo'lmaydi, izminit qilib bo'lmaydi uje bu. Mana shuni tanladim, mana bosdim. Bunaqadan bor dedi. Demak, boshqasini qil dedi. Xo'p. Yozishimiz mumkin yana boshqa. Bundan ham bor ekan, kimlardir ochib tashlagan ekan mana. Xo'p, yana yozishimiz mumkin. Mana bo'ldi. AB Shiftsiqcha studio shiftsiqcha bot bo'ldi. Bu mana bot yaratildi. Endi biz botimizni qanaqa qilib unga description rasm qo'yishimiz mumkin? Hozir uni ko'rib chiqamiz. Buning uchun yana mana mana knopkani bosamiz. Mana bu yerda turibdi. Send yonida kamni ko'rgan bo'lsa kerak, shuni bosdim. Mana my bot chiqdi. Edit your bots. Shuni bosamiz. Mana botini tanladi. AB Studio Bot. AB Studio Botni bosaman ustiga. Mana botni endi o'zgartirishimiz mumkin. Tokeni bor, bot edit bot bor, bot nastroykalari bor, payment bor, ya'ni. Xo'p, edit botni bosamiz, ya'ni botni izminit qilish. Mana bu yerda tepada nomini qilib ko'rsatib qo'ygan name, description, about, bot pitch commands. Xo'p, bizga asosiy eng tepasi to'rttasi kerak. Ya'ni name, description, about, bot pitch. Xo'p. Description'dan boshlaymiz, chunki biz name belgilab qo'ydik. AB Studio Bot deb endi description yozishimiz kerak. Description nima o'zi? Description botga kirgan odam birinchi bo'lib shu narsa, shu yozuvga ko'zi tushadi. Ya'ni botga kirdi, hali startni bosmadi, lekin mana shu yozuvni ko'rib turibdi. Ya'ni bizaga nima maqsadda kirdi u odam? Biror bir mahsulotimizni sotib olish uchun kirgan bo'lsa, biror bir mahsulotga buyurtma bermoqchi bo'lsangiz, yoki bizani katalog bilan tanishmoqchi bo'lsangiz, yoki savollaringiz bo'lsa, yoki buyurtma berish uchun start tugmasini bosing deganda namuna qilib yozib qo'yishimiz mumkin. Hozir bu yoqqa endi men yozishim mumkin. Mana endi bu video studiya bo'lgani uchun
savollar yoki takliflar, murojaatlar yoki deb yozib qo'yishim mumkin. Misol uchun mana yozganda iloji boricha chiroyli ikonkalar bilan yozishimiz kerak. Ya'ni klient ko'rganda xatosiz bo'lishi kerak. Xo'p. Yozishimiz mumkin. Assalomu alaykum. Maybe. Studio deymiz. Kanalining rasmiy bot markaziga kirdingiz. Taklif va savollar yozish uchun misol uchun mana bildirib qo'yamiz. Start tugmasini bosing. Bunga mana ikonkalardan foydalanishimiz mumkin. Hop, mana bo'ldi. Tayyor. Send bosamiz. Mana bo'ldi. Endi orqaga qaytamiz. Yana editga kiramiz. Endi about yozishimiz kerak. About bu botimizni mana bunaqa qismiga kirganda chiqib turadigan mana informatsiya joyi. Ibaratga bosamiz. Hop, bu yerga ham yana shunaqa yozishimiz mumkin. Qilib ham yozib qo'yishimiz mumkin. Xolasa bu yerga endi nomerlarni ham kirgizib qo'yishimiz mumkin. Kanalimizni username'ini ham yozib qo'yishimiz mumkin. Bu endi o'zimiz ixtiyorimizda. Menga mash bo'ladi. Mana bu ham bo'ldi. Hop, yana editga kiramiz. Endi bot pitch deyapti. Endi bot pitch bu botimizni rasmi, rasmini glavniysida turadigan rasm, rasm yubordi deyapti. Endi bu yerga rasm xohlagan galereyamizga kirib, rasmlardan bittasini yuborishimiz kerak bo'ladi. Hop, olaylik. AB Studio'nun logotipini olaylik. Mana bo'ldi botimni rasmi ham qo'yildi. Hop, bu bot tayyor bo'ldi mana. Bitta yangi bot ochdik mana. Endi qidirib ko'ramiz. AB Studio bot. AB Studio bot mana. Mana bizani botimiz. Taklif va savollar yozish uchun start tugmasini bosing. Start. Mana antga kirsak mana boyagi description. Rasmga kirsak mana rasm. Endi rasmni bu Photoshopda razmerini sal qisqartirib, to'g'rilab, moslab qo'ysak bo'ladi. Xo'p, bizani birinchi bot yaratishimiz, birinchi video urug'imiz tamom bo'ldi. Keyingi video urug'da bu botni qanaqa chatga almashtirishni o'rganamiz. Sog' bo'linglar.